Salom o'rganuvchi, bugun siz bilan Fibonacci darajalarini o'rganishni boshlaymiz. Xo'p, dars rejasi bugungi 3ta etapdan bog'liq. Fibonacci svichnoy darajalari va Fibonacci darajalari va Fibonacci va irisays degan darajalar 3ta etap. 3 xil narsa, 3ta strategiya deb nomlasak ham bo'laradi. Buni cho'zni barabar o'rgatolmayman, chunki uzun bo'lib ketadi va siz e'tiborni hammasiga chalg'itishingizga to'g'ri keladi. Bitta-bitta o'sha birinchi dars, ikkinchi dars, uchinchi dars qilib o'rgatib o'taman sizga. Fibonacci svichnoy daraja. Bu juda sodda dars, juda sodda narsa. Fibonacci darajalari. Bu darajalarni ustida jini ko'proq gapiraman. Fibonacci va o'sha RSS masalasida juda ko'p gapirishim kerak va ikkinchi dars bilan uchinchi dars aslida bitta jarayon, lekin ikkinchi darsda ham addendi etap bor. O'sha hisobiga ikki xil qilib ko'rsatyapman sizga. Jibatda o'zim ham to'r xilini eshitganidan to'rinsa esimda yo'q. Shuning uchun 3 xilini ustida qattiq ishlab, rezultatni ko'rgan holatda sizlarga tavsiya qilib, shuni darslik qilib chiqaryapman. Birinchi bo'lib Fibonacci darajalari, svichnoy darajalari. Xo'p. Misol uchun mana tilla o'sha ochiq turgan joydan boshlaymiz. H4 o'sha H4, H1, H5lardan ham o'sha H5 deyman, M5lardan ham o'sha siz tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Faqat Fibonacci'da tortish uslubini to'g'ri olsangiz bo'ldi. Ish bitar. To'g'ri ololmasangiz siz qiynalasiz. Asosan o'sha minimum va maksimumlarda Fibonacci svichnoy darajalari minimum va maksimum holatlarda ish beradi. Minimum va maksimum holatlarda ish berishini siz misol uchun mana kattagina bitta svich turibdi. Shu kattagina svichaga siz tanasi bo'ylab soyasini olmaysiz, tanasi bo'ylab. Umuman mana shu svichani oling, siz mana shu svichani buzib o'tgan qaysi svicha bor? Eng oxirgisi mana shu svichi buzib o'tgan ekan. Hop, mana shu eng oxirgi svichani yaqinlashtiramiz. Kattalashmasak. Mana shu eng oxirgi buzib o'tgan svichani siz Fibonacci olasiz va tanasi, aytib o'tdim tanasi, tanasidan tortish boshlaysiz va butonning minimum manovi shu joyga 0 ni qo'yasiz. Yana bir narsani takrorlab o'taman. Hozir mana bu narsani men o'z asl holiga qaytarib qo'y. Mana Fibonacci'ni siz noto'g'ri tortib qo'ymang. Nimaga noto'g'ri tortib qo'ymang deyapman? Chunki trend hozir bu yerda tepaga qarab ketyapti. Tepaga qarab. Shu tepadan pastga qarab tortishingiz kerak. Tepadan pastga qarab tortish kerak degan gapi qanday? Misol uchun mana Fibonacci'da oldingiz va mana shu qayerga o'rnatmoqchi bo'lsangiz ham birinchi bo'lib ekranga tekkizgan joyingiz 100 bo'ladi va tortadigan nuqtangiz 0 bo'ladi. Qarang, 0 ni men tortib pastga tushib ketyapman. Ya'ni bu ko'rinishda tarjimasi 100 daraja Fibonacci'ni 100 darajasi kelajakda bo'lsin, 0 darajasi esa tarixda shakllanib, naqsh shakllanib bo'lgan tarixda bo'lsin. Sodda va lo'nda tushunarli bu gapirdim. Takrorlab ko'raman. Fibonacci'da 100 darajasi kelajakda, ya'ni tarix hali mavjud emas bo'lgan joyga, mishkingiz birinchi bosgan joyingizga qo'ysiz, o'zi 100 bo'ladi, ya'ni kelajakka 100 tushadi. Va siz uni o'sha tarix naqsh shaklini bo'lgan tomonga qarab tortasiz. Tarixga 0 o'rnatasiz. Hozir bu tepa shakllangan uchun men tepadan pastga tortyapman. Ko'pchilik aytadi, tepaga kelsa tepadan pastga, pastdan kelsa pastdan tepaga deb gapiradi. Kimdirlar adashtirib ham yuboradi. Bu unaqa emas. Trendga qarab, trend pastga qarab ketib turgan bo'lsa va trend aylanib tepaga qarab yurishni boshlandi. Tendensiya boshlandi deydimi, hokazo. Tepaga qarab yurishni boshladi. Umuman olganda siz pastdan trend pastda bo'lsa ham, tepada bo'lsa ham, qay holatda bo'lsa ham, kelajakda 100 bo'lsin, 100 kelajakda 100 bo'lsin, tarixda 0 bo'lsin.
Bu da mı şu pastan tipi tortaman deyiz ama şu geleceğe şu yüz müsün şu nah bu şu nah açılıp ki açılıp duruyor cüyde yüz müsün ve o tarih şekillerini bugün cüyde şu switch şekillerini bugün cüyde nol çüsün kontrol oldu mu? Mana bu tomon ham naq endi shakllanyapti. Bu tomonda ham naq endi shakllanyapti. Shu shakllanyap turgan joyga siz 100 ni qo'yasiz, shakllanib bo'lgan joyga 0 ni qo'yasiz. Fibonacci'da Glam'da qoidasi mana shu. Siz adashtirib yuboring. Agar adashtirib yuborsangiz, siz teskari tortgan va noto'g'ri tortgan bo'lasiz. Xo'p. Switch Fibonacci daraja deganda biz mana bitta kodli switch'ni olamiz. Xohlasangiz bunu ben üşedim mi? Bana o kodda switch'ini ama alışımız mümkün eki. Şu kodda switch'ini o güdüyü bulsak. Tartı kuru. Ve ben şimdi bizi utkikken switch'e. Ben şu switch'ini bizi utkikken tren. Hani ne dedi? Pembar dedi mi? Boşa dedi mi? Kim de layık dedi ki tepeye kese tepeye buy stop koyup bugün. Paske kese paske sell stop koyup bugün. Switch'e kaç zaman yürüsü? Üçü tamamen de orderini aldırıp üçe kadar ketip yer aldı dedi. Hod çünkü o şey sesleme keti yaptı bitti. Burası da boşaca. Siz onu ajrata olishingiz uchun o'sha tortasiz va mana aytdim mana buzib o'tgan ko'rinadi. Pastda ham buzib o'tgan, buzib turib yana qaytib kirib olgan. Liniyamizni buzib turib yana qaytib kirib olgan. Tepada buzib, tepada to'liqonli qolib ketgan. Shuning uchun biz mana shu svechani tanasini olamiz. Soya poya bo'lsa bizga tep qizig'i yo'q. 100 darajani qo'ygan joyimizda soyani qizig'i yo'q. Faqatgina tana kerak. Tanasidan va eng minimum tomonga qarab tortamiz. Minimum tomonga tortib turganimizda siz svichani soya poya, shunga o'xshash shpilka, u bu hammasi qiziq bo'ladi bizga. Iloji bu kerakda bizga. Shu joyda siz endi e'tibor berasiz. Mana hozir narx 161 darajaga qarab ketyapti ekan. 161 darajamiz o'sha 18-19 raqamli. Bu yerda mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mana yerda bitta shu massiv yumalachi darajasida bitta o'rven turibdi, mana yerda ikkinchi o'rven turibdi. Masalan, bu yerga raqat tortguday bo'lsam, balada ham sarkam o'rvenlar bor. Ko'rsatib beradi qisqasi. Ko'rsatib beradi. Biz meki qo'ygan edik, shu arasida hech qanaqa o'rven yo'qligini hisobga biz noma'lum bo'lyapmiz. O'zi aslida shu buni arasida Fibonacci'da arasida siz 1.22, ya'ni 122 3 mana shu narsani qo'shing. Bir davobit qilib, o'sha 122 123 o'rven. Mana qara. 123 o'rvenni qo'yadim, daraja paydo bo'ldi. Switch'e kelgan 100 yoru o'tib kelib 123 ga kelib 122 ga kelib danga turib qaytgan, keyin buni yoru o'tib tepaga chiqib yana qaytib tushib va shunga tekkan va yana ko'tarilgan yoki tushgan buzib turib qaytgan yopilish nuqtasi mana shu yerda bo'lgan. Hokazo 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 va ana buzib o'tgan holatda 161 ga qarab intilyapti switch'e. Bu yerda o'sha switch'larda siz nima qila oladigan bo'lsangiz, xarakterini tushunadigan inson bo'lsangiz, o'sha narsalar ketyapti. Switchlar xarakterini tushunadigan bo'lsangiz, o'sha tonggi yulduz, tungi yulduz deydimi, hokazo hokazo, o'sha uch yulduz, char yulduz bolg'acha hammasi farmatsiyalar ketyapti bu yerda. Bo'pti, kelinglar endi bir 5 minutlikka olaylik mana. 5 minutlikda oldik va bizga kerakli switch mana u joyda bor ekan. Mana shu joyda belgilaymiz. Va tortdik. Endi men belgilaymiz tortdik deganimiz adashib ketmasligimiz uchun. Va mana o'z svichamiz buzib o'tgan ekan. Shu joyga biz mana tanasiga 100 ni qo'yamiz va pastga qarab minimumga 0 ni mos qo'yamiz. Ko'rgan bo'lsangiz 161 ni buzib o'tgan. Endi kelajakda mana kelajakda bormi? Kelajakda mana 261 ga ham danglat urgan. Va buni o'tib 430 120 423 da ham urgan. Ko'ryapsizmi? Fibonacci ishlab beryapti hozir bizga. To'g'ri joyga qo'ygan bo'lsangiz Fibonacci ishlab beradi.
Pastga qarab ham tushib ketibdi, stop losslarimizni ham olibdi. Endi siz formatsiyalar ham e'tibor bering. Misol uchun mana pastga qarab tushib ketdi degan deb turgan paytimizda mana trend tepaga chiqdi. Tushib ketdi, boshqa bo'ldi. Qani mana 261 ni urdi, tugadi deb fikr qilsak, mana bu joyda endi boshqa Fibonacci tortishimizga imkon bo'ladi. Shu tort ketaverasiz-da. İmkan bo'lganda mana switch ekan, mana shu 100 darajasini qo'yapman va bu maksimumga 0 ni qo'yapman. Shu holatda mana 261 gacha ham kelib yuribdi. Sal kam 261 da. O'sha harakat qilgan. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, switch buzib o'tgan, tushgan ham 120 ekan ham ko'rishgan. 161 ga harakat qilgan bo'lmadi va qaytdi, ketdi va 61 pastdagi 61 bilan ko'rishdi. Ko'rishib, ya'ni o'sha darajani mustahkamlab, keyingi harakatida 161 da ham buzgan, 261 ga ham intilgan. Ba'da bo'lsa 261 da buzilgan holat, 261 mana u joyi, keyin 261 da buzish bor bo'libdi. Va mana 261 ko'p joylarda daraja bo'lib beribdi. Keyin mana bu yerda 423 da ham buzibdi. Hokazo. Sekin darajadan darajaga qarab ishlab beryapti. Hozir men adashib qoldim. Fibonacci deb hozir qayerga qo'ydim? Tepaga qo'yib yubman ekan qoya. Kitob qilasiz, uni olasiz, buni olasiz. Nobodo mana bu joyda olgan bo'lsak, bu joyda ham mana bitta trend yuqoriga keldi va qaytish zonasini bilyapmiz. Shu joyda poni buzib o'tgan switch ham mana u bo'lyapti. Mana shunga biz mana 100 da tanasiga qo'yib turib, 0 da eng o'sha minimumga qo'ysak, mana ular bizni adashtiryapti, o'chirib tashlaymiz. Ko'tursin daraja, mayki bitta daraja tushib qoldi. Mana u ham salkam bir daraja, mana 122 3 bitta daraja bo'lib berdi. Tushgandan keyin pastki mana 261 yana bir daraja bo'ldi. Fibonacci daraja. Rezultatli ish bergan, soddagina ikki xil uslubda. İki xil uslubda. Mana siz oxirgi svechingizni oldingiz va buni buzib o'tgan svechani topdingiz, buzib o'tib tashqarida qolib ketdi. Shu joyga dangasi nagli Fibonacciyni qo'yib berasiz va zilgani ham ochib qo'yishingiz mumkin. Depozitingiz ko'tarilgan darajada. Bu eng patologiya 22 3 o'sha 23 gacha eng patologiya 23 gacha keladi. Agar 0 ga kelib qolsa, siz Fibonacci noto'g'ri topgan bo'lasiz. Ana ko'p holatlarda 38 Fibonacci 38 darajasi aktual bo'ladi ko'p holatlarda. Fibonacci 38 aktual bo'ladi va nima desam bo'ladi? Bu strategiya, bu Fibonacci switchning darajalarida eng gilamlisi 161 va 261 darajalarga ishlang. 461 daraja 400 necha eng pasti 423 ga eng past 423-chi darajani birorta rejes bor bo'lsa yana kuting. Bo'lmasam aktual holatda 261 va 161 darajalarda harakatini qiling. Xo'p, endi shuncha gapirdim. Shu gapirganga yarasha sizlar bilan bir testerda ham ishlab ko'ramiz. Xo'p, yevro dollar 2008 yil yo 2008 yil bo'lmaydi bizga. 2019 olaylik, chunki 2019 yilda Forex bozorida bo'ladimi, shu valyutalar bozorida bo'ladimi? Trend anchagina o'zgargan, avionlar o'zgargan anaqa. 4 soatlikda ishladik va shu 4 soatligiga qo'ydik. 5 minutligini ham qo'yib ko'rsataman hali sizlarga. Shablon.
Bu bizga kerak emas. Shablonni bir-ikkita indikatorlar o'chirib tashlaymiz. Quruq ekranni o'zi bilan ishlatsak ham ma'qul. Jetcha shu holatda tarjima qilib ko'rsam bo'ladimi? Chunki menga yoqmayapti. Shuning uchun tarjima qilmaganim ham ma'qul. Tarjima qilib ko'rsak ham bo'laveradi. Mayli. Eng oxirgi svetcha mana bu. Shu svetchani buzib o'tgan svetcha. Bunisi ekan, shu svetchaga endi mana Fibonacci tortamiz, minimumni qo'yamiz. O'zi bu pon aktuallashib bo'pti. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana hamma darajalar buzib o'tib ketibdi. Endi shuni biz teskasiga o'rnatamiz. Buni buzib o'tgan fil nima? Potepa degan. Mana Fibonacci'ni ko'rinishini o'zgartiramiz. Ko'rinishini o'zgartirib qo'ydik. Endi bunisiga ta'sir qilmasa bo'ldi. Bunisiga ta'sir qildi. Bunisini qora qilamiz. Bo'pti. To'g'ringlar, liniyaga olib ham qo'y. Xo'p, mana. Hozir bizning grafikimiz 123 turibdi va bu 161 ga harakat qilyapti. 0.10 lot bilan selga ishlaymiz. 161. 161 ga harakat qilib, mana buni 23 ga ham qo'yib beramiz dedim. Shu holatda 10 dollarga 31. O'sha 3 minus 3 o'sha 300% minus o'sha nima qanaqa 1 ga 1 ishlamayapsiz. Naborot 1 ga 3 ishlatyapsiz minus tarafga. Lekin bizda bitta farmatsiya bor. Mana uz karenani 50% ga kelib ketish kerak degan o'sha bizda nima bu? Shu narsani hozir shu qo'llab-quvvatlanyapti hozir bizada. Qani? Mana shu naborot tepaga qarab yurib ketdi. Shu minus bo'lishi xavfi bor. Hop, 38-chi darajaga keldi. Bu yerda men nima qila olaman? Bayga bosdim. Senga zelka qila olamanmi? Ham shu daraja biz uchun muhim. Buni tepaga qo'yaramiz. Shu holatda ham hozir biz mana yana 10 dollar plus 2 dollar minus bo'lar ekanmiz. Hop, ochishimizga plusga yurdi. Juda tez harakat qilyapti lekin. Hop, plusga chiqdik va oltita pina olamiz. Hop, ana ko'rib turasizlar. Birinchi ishimiz o'xshadi. Ikki urinishda o'xshadi. Minusni ham 3 da kirib olganmiz. Sizlarga aytib o'tdim, 38-chi daraja aktual daraja deb. Fibonacci'da glavni aktual bo'la oladigan darajalar 38 va 61. 38 bilan 61 darajalar aktual darajalar. Unutmanglar shuni. Babatda mana 122 darajadan qaytish bo'ldi. 122 daraja ham juda muhim darajalardan bittasi. Yo qaytuvchi zona bo'ladi yoki bizga yana bitta sekoch zonasi bo'ladi. Endi farmatsiyani o'tkazib yuboramiz, chunki biz bu joydan foydalanib bo'ldik va bugungi kunimizni foydasini ham oldik. 20 dollar foyda olibdi bugun. Bu ham Fibonacci'da bir qismi bo'lgan uchun sizga ko'rsatib o'tdim. Yutqizishlar bo'ldi, yutishlar ham bo'ldi. Men 261 ni ko'zlagan holatimda 161 ga kelib ketdi. Ya'ni 161 ga keladi degan aktual holatimiz bo'lib o'tdi. Lekin men kattaroq holatni ko'rgan edim. Sizlar ishlayap turgan vaqtingizda 161 dan qaytishni ko'rdingizmi? Bo'ldi. Hisob bu 161 gacha aktual ekan xolos deysiz. Siz hali to'loqonli tort Fibonacci'da aktual tortilmaganligini hisobga ham olishingiz kerak. Aktual tortilgan joyi trendi eng maksimum, eng minimum hududlar Fibonacci'da aktual tortilgan bo'ladi. Masalan, mayda tortib olgan bo'lsangiz,
shu joygacha bemalol siz ishingiz bitib keladi. O'zingiz ham tushunasiz. Nima desam bo'ladi? Qanaqangi desam bo'ladi sizga? Misol uchun orqaga qarab ko'rasiz, mana momentlar ham min maksimum bo'ldi. Bu maksimumda betdagi maksimum yangilab o'talmadi. Bo'ldi, boshqa maksimumlar bo'lmasa ekan bu yerda deb fikr qilasiz. Bu joyda boshqa maksimum bo'lmasa ekan deb fikr qilasiz. Shu bilan siz buy sistemani unutib, sell sistemaga o'tasiz. Sistemani o'zgartirasiz-da, o'zingizni baribir odamni o'sha har bir treyderni o'sha o'zi ishonch hosil qilib, o'zi ishlab chiqqan o'sha figura, formatsiya, birorta trend, tendensiya bo'ladimi, birorta strategiya bo'ladimi, o'zi ishlab chiqqan o'sha qaysi bir strategiyani ustida ishlagan ishonchi bo'ladi va o'sha strategiyaga ishonchi bo'ladi. O'sha strategiyangiz bugun bayga ishladi deb gapirib turadi. Yoki ko'zingiz o'rgangan bo'lsa trendga, bugun trend past selga qarab yuradi va barcha nimalaringiz selga qarab ol deb gapirib turadi. O'shaning uchun siz unutmang, o'zingiz baribir aktuallashgan hududingiz belgilab turing. Nimani lozim tutsangiz, o'shani san qiling. Fibonacci sizga shunchaki darajalarni ko'rsatib berishga harakat qiladi. Darajalarni ko'rsatib berishga harakat qiladi. Bo'lmasam, siz ishlamaysiz bu yerda noyob bo'ladi sizga. Shuna qilib birinchi darsimiz shulardan iborat. E'tibor bergan uchun rahmat. Bu narsani o'rgandingiz va buni ustida ishlab ko'ring. Ishlab ko'rmasangiz siz bu bo'lmagan narsa deysiz. Bu rezultatli narsa bo'lgani uchun sizga olib chiqdim. 1-2 marta yutdim va 1-2 marta yutqizdim. Bu boshlanishda shuna bo'ladi. Chunki men bu narsani bugun ko'rdim. Bozorda o'zi hech kim bilmaydi-ku. Bayga ketadi, selga ketadi, bilmaydi. Texnik analiz qilgan holatingizda ham bayga bo'ladimi, sel bo'ladimi, buni lunda bilmaysiz. Shunchaki tavakkal qilgan holatda siz ish qilishni xohlaysiz. Hammaga savdolarga omad. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.